Hamelaga assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Bilol. Anchagina tanaffusdan so'ng sizlar bilan yana mistik janrda hikoya tinglaymiz. Hikoyani tinglashdan oldin sizlarga bir narsani aytib o'tmoqchiman. Eshiklarni qulflang, chiroqlarni o'chiring, quloqchin, ya'ni naushniklarni taqib oling. Ana endi hikoyani boshladik. Bir paytlar kichik bir shahar bor edi. U yerda kech tushganda hech kim ko'chaga chiqmasdi. Ko'p yillar oldin shaharda kulgili masxarabozlar jamoasi bo'lar edi. Ular har safar odamlarni quvnoq kuldirishardi. Ammo bir kuni Jojo ismli masxaraboz shu davomida qo'rqinchli tarzda o'ldi. U sahnada ko'zlarini katta ochib, shovshuvli qahqaha qotib turganida birdan yerga qulab tushdi. Uning yuzi o'limidan keyin ham tirikdek qotib qolgandi. Ko'zlari keng ochilgan, qahqahasi esa go'yo havo ichida aks sado bo'lib jaranglayotgandek edi. Shu kundan keyin shaharda sirli hodisalar ro'y bera boshladi. Kechki paytlar ayniqsa qorong'ulik tushganda shaharda Jojo masxarabozning kulgisi eshitilar edi. Odamlar bu ovozni eshitgach, darhol uylariga qamalib, derazalarni mahkam yopishardi. Ularning aytishlaricha kim kechqurun tashqariga chiqib qolsa, masxaraboz uni izlab topib olib ketar ekan. Bir kuni Bilol ismli o'smir bu qo'rqinchli afsonaga ishonmaslikka qaror qildi. Masxarabozlar odamlarni quvnoq qilishadi, ularni qo'rqitmaydi dedi o'ziga o'zi. Ota-onasining ogohlantirishiga qaramay u kech tushganda tashqariga chiqib, o'sha eski sirk joylashgan maydonga borishga qaror qildi. Kechasi sovuq va qorong'u edi. Shahar ustida esa zich tuman osilib turardi. Bilol shahar tashqarisidagi yo'laklarga qadam qo'ydi. Sirk hududi tashlandiq, dahshatli va qorong'u edi. U yerda eskirgan kuri karusellar, g'ildiraklar, sekil aynalar edi. Har joyda eskirgan aravachalar va yirtilgan chodirlar g'ichillab yotar edi. Bilol qo'rquvni yengishga urinib, asta-sekin yurib ketdi. To'satdan u oyoq ostida nimadir bosib sirg'alib yiqilib tushdi. Bu nimadir chang bosgan eski masxarabozning niqobi edi. Uning bo'yog'i oqarib, yirtilib ketgan, niqob juda ham eski, lekin Bilol uni ko'tarib qaraganida nigohiga jo'shqin va muzdek boqadigan katta ko'zlar paydo bo'ldi. U qochib ketmoqchi edi, lekin masxarabozning ovozi quloqida jarangladi. "Sen meni izlayapsanmi?" Ovoz asta va sovuq edi. Bilol atrofga qaradi, lekin hech kimni ko'rmadi. Shunda birdaniga atrofni qorong'ulik qoplab, masxaraboz Jojo o'zini ko'rsatdi. Uning yuzi o'limidan keyin ham ishib qolgan edi. Qahqaha otgan og'zi qalin qon izlari bilan bezatilgan edi. Jojo unga yaqinlasha boshladi. Qo'llari uzilgan, oyoqlari esa sekinlik bilan g'ijirlab yurardi. Bilol dahshatdan muzlab qotib qolgan edi. U yerga o'tirib qoldi. Qochishga urinayotganida Jojo yovuz kulgisi bilan uning atrofida aylanardi. U qo'lini uzatib Bilol yelkasidan tutib oldi. "Hech kim mendan qochib qutula olmaydi," qichqirdi Jojo va uning qo'lidan Bilolning terisi sovuqdan ko'karib ketdi. Bola qo'lini tortib olmoqchi bo'ldi, lekin masxaraboz uni kuch bilan torta boshladi. Bilol najot istab qochmoqchi edi, lekin u atrofdagi chodirlardan quloqlari ostiga yana quvnoq kulgilar eshitildi. Har tomondan ko'zlarga o'xshagan soyalar uni kuzatayotgandek edi. Jojo Bilolga yuzini yaqinlashtirdi. Uning yirtiq yuz bo'yoqlari orasidan tishlari ko'rinib turar edi. Masxarabozning og'zidan sovuq havo chiqib, Bilolning yuziga urildi. "Men har doim seni kutgandim," dedi u. Bilol bor kuchi bilan qochishga urindi, lekin sirli tovushlar atrofni qoplab, qorong'ulik uni tobora ichiga torta boshladi. U nimadir sovuq va xol narsaga qadam qo'ydi. Bu eski qon edi. Hamma qon bilan qoplangan to'shak edi. Bilol unga qaraganida qo'llar va oyoqlar uning tepasida osilib turganini ko'rdi. Bu juda ham dahshat edi. O'sha yo'qolgan odamlar edi. Ularning ko'zlari yirtilgan, og'izlari esa shunday ochiq turgandiki, go'yo o'limning o'zi shu yerga yashirgan edi. Bu juda ham dahshat, sizlarga tasvirlab berish juda qiyin. Bilolning qo'llari sovuq va qaltirab ketdi. Jojo unga so'nggi zarba qilish uchun shaylanar edi. Uning qahqahasi shaharning chetiga qadar eshitildi.
Bola qochishga urindi, lekin oyoqlari o'ziga bo'ysunmay qoldi. Nihoyat Jojo Bilolga yaqinlashib, uning bo'ynidan tutdi. "Sen endi menikisan, bolakay," dedi va barmoqlari bilan bolani bo'g'di. Ertasi kuni Bilol shaharda qancha qidirilmasin, politsiya tomonidan juda ham katta qidirilishlar bo'ldi, ammo Bilolni hech qayerdan topa olmadi. Shahar ahlining so'zlariga ko'ra, o'sha kecha sirk maydonida Jojo masxarabozning baland kulgisi uzoqdan eshitilib turgan edi. Do'stlar, shu bilan hikoyamiz tamom bo'ldi. Agar hikoya yoqqan bo'lsa, kanalga obuna bo'ling va bizni kuzatishda davom eting. Sizlarga yana ham adrenalinga boy va dahshatli hikoyalarni chiqarib boramiz.